Diyor İmam Xo'jayev sharmandali futbol. Messi 34 yoshni qarshi oldi. Ronaldo bir o'yinda 3ta rekord qayd etdi. Edgar Realga qaytmoqda. Assalomu alaykum. Futboldagi qaynoq yangiliklar tarkib bo'yicha qisqa daqiqalarda siz bilan futbol olami. Diyor İmam Xo'jayev sharmandali holatga yo'l qo'yayotgan klublarni ochiqlaymiz. O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktori vazifasini bajaruvchi Diyor İmam Xo'jayev klublarimizdagi asosiy kamchiliklardan biri haqida to'xtalib o'tdi. Futbol klublari UEFA litsenziyasini olish uchun AFC Class platformasi talab etiladigan hujjatlarni joylaydi. Ular orasida klubning yoshlar bilan ishlash tizimini rivojlantirish dasturi ham bo'lishi lozim. Yillar davomida klublarimiz bunga bepisand munosabatda bo'lgan hamda platformaga keragidan ko'p sayoz yozilgan yoki Yevropa klublaridan uyatsizlarcha o'g'irlangan dasturlarni ingliz tilida joylab kelgan. Aslida bu dastur o'zbek tilida hatto mavjud bo'lmagan. Juda ko'p klublarimiz bu dastur asosida ishlamagan. Bu xuddiki talabalarimiz kurs ishini internetdan ko'chirib yozib, universitet diplomini shu zaylda hal qilib kelganga o'xshaydi. Biz esa o'tgan yili aynan shu yo'nalishda rivojlanish uchun o'z profilda alohida klublarni rivojlantirish bo'limini tashkil qilganmiz. Hozircha qator klublarning eski uslubdagi qiliqlarini aniqlab kelmoqdamiz. Endi vaqti bilan sharmandalik holatlariga yo'l qo'yilayotgan klublarni ochiqlaymiz. Afsuski, bizning ayrim klublarda oliy ma'lumotli yo'q rahbarlaru texnik direktorning vazifasi nima ekanligini ham bilmaydigan darajadagi kishilar faoliyat olib boradi, dedi Imom Xo'jayev. Gaptadan korum to'ymaydi. Futbol ko'rib ham pul ishlash mumkin. Euro 2020 futbol bayramiga tayyormisiz? 100% bonuslar, mega super aksiyalar, juda yuqori kayfiyatlar. Eski akkauntni o'chirib tashlang, hammasini yangidan boshlang. Kompaniya yo'lchilik komentariyada. Omad kuchliroq ekib qoladi. Messi 34 yoshni qarshi oldi. Bugun, ya'ni 24-iyun kuni argentinalik hujumchi Lionel Messining tug'ilgan kuni. Barcelona forvardi 34 yoshni qarshi oldi. Hujumchi butun faoliyati davomida ko'k anorranglar sharafini himoya qilmoqda. Leo ispan jamoasida 520 ta o'yinda maydonga tushib, 474 ta gol urdi. Messi Barcelona bilan 10 bor Ispaniya chempionini, 7 bor mamlakat kubogi va 4 bor Chempionlar Ligasi g'olibiga aylangan. Argentinalik futbolchining Kataloniya klubi bilan tuzgan amaldagi shartnomasi joriy oyda o'z yakuniga yetadi. Tomonlar tez orada yangi bitimni imzolaydi va butun ommaga oshkor qiladi. Ronaldo bir o'yinda 3ta quyon urdi. Portugaliya terma jamoasi sardori Cristiano Ronaldo Euro 2020 guruh bosqichining 3-chi turidan o'rin olgan. Fransiyaga qarshi o'yinda nafaqat milliy terma jamoa gollari bo'yicha jahon rekordini takrorladi. Shuningdek 36 yoshli futbolchi yana 2ta yangi rekordni amalga oshirdi. Ular bilan tanishing. Ronaldo jahon va Yevropa chempionatida urilgan gollar soni bo'yicha yangi rekordchi. U 21 ta gol bilan germaniyalik Miroslav Klozeni ortda qoldirdi. Klozeda 19 ta gol bor. Ronaldo Yevropa chempionatlari guruh bosqichidagi barcha o'yinlarda gol urgan birinchi portugaliyalik bo'ldi. U Vengriya va Fransiya bilan o'yinlarda 2 marta, Germaniya bilan 1 ta gol urdi. Buyuklar qarimaydi. Edgar Realga qaytaman. O'tgan mavsum Arsenalda ijarasiz o'tkazgan norvegiyalik yarim himoyachi Martin Edgar Madridning Real klubiga qaytishini bildirdi. Men Realga qaytaman. Tez orada jamoa bilan mashg'ulotlarni davom ettiraman. Hali Carlo Ancelotti bilan gaplashmadim, ammo klubdagi ko'plab insonlar bilan muloqot qildim. Barcha vaziyatdan mamnun deb o'ylayman, dedi futbolchi. 22 yoshli yarim himoyachi o'tgan mavsum Angliya chempionati doirasida 14 ta o'yinda maydonga tushib, 1ta gol urdi va 2ta golli uzatmani amalga oshirdi. Siz eng yaxshilariga loyiqsiz, joningiz sog' bo'lsin. Futbol olami siz kutgan yangiliklar bilan yana qaytadi.